Assalomu alaykum azizlar. Bugun yana sizlar bilan matematikadan IDC kursimizni davom ettiramiz. Hozir sizlar bilan trigonometriya bo'limini boshlaymiz. Mana ko'rib turibsiz, mana shu IDC matematika kitobimizda trigonometriya bo'limida 12 ta bo'limga ajratilgan mavzular bor. Bugun hozir sizlar bilan eng birinchisidan boshlaymiz. Asosiy tushunchalar, undan so'ng asosiy trigonometrik ayniyatlar. Shu tariqa 12-mavzugacha to'liq misollar yechimini ko'rsatib o'tamiz. Misollarni orasida o'zimiz yechib ko'rsatamiz, lekin formulalarni siz yodlab olishingiz kerak. Formulalarni men Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman. O'sha yerga o'tib bemalol siz foydalanishingiz mumkin. Barcha formulalar yozilgan. Hozir o'sha formulalarni ishlatib, birin-ketin misollarni yechishni boshlaymiz. Eng murakkablarini ham hozir yechimlari bilan sizga ko'rsatib o'taman. Albatta Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lishni unutmang. Bu yerda siz jonli efirda darslarimizni kuzatib, bemalol o'rganib olishingiz mumkin. Bundan tashqari, jonli efirda siz o'z savollaringizni yo'llashingiz va savollarga javob olishingiz ham mumkin bo'ladi. Hozir biz trigonometriya bo'limini boshlaymiz. Trigonometriyani boshlashimizdan oldin hozir sizlar bilan ba'zi eng kerakli bo'lgan formulalar bilan tanishib chiqamiz. Hozir mana shularda misollarni yechishni boshlaymiz. Masalan, gradus beriladi, qandaydir gradusli o'lchov beriladi. Buni radianga aylantiring degan savollar juda ham ko'p tushadi. Radianga aylantirish uchun biz burchakni pi taqsim 180 gradusga ko'paytiramiz. Pi bizda bilamizki 180 gradusga teng. 180 taqsim 180 bizda 1 ga teng bo'ladi. Ko'paytirganimizda ham hech qanday qiymat o'zgarmaydi. Shuning uchun biz pi taqsim 180 ga ko'paytiramiz. Burchak berilgan bo'lsa, radianga aylantirish uchun pi taqsim 180 gradusga ko'paytiramiz. Agar radianda beriladigan bo'lsa, burchakka aylantirish uchun 57,3 gradusga ko'paytiramiz. O'shanda radiandan burchakka aylanadi. O'shanda biz burchakka o'tkazib olishimiz mumkin. Bundan tashqari biz choraklarni ham bilishimiz kerak. Sinusimiz 4 ta chorakda 4 xil qiymatga ega bo'ladi. Birinchi chorakda plyus, ikkinchi chorakda musbat qiymat, uchinchi chorakda manfiy, to'rtinchi chorakda manfiy qiymatlarga ega bo'ladi. Kosinusimiz boshqacharoq, tangens va kotangens. Bularni siz albatta yodlab olishingiz kerak bo'ladi. Bunday misollar juda ham ko'p tushadi. Ko'ryapsizki, tangens va kotangenslar qiymati bir xil bo'ladi. Plyus ikkinchi va to'rtinchi choraklar manfiy bo'ladi. Bunday misollar ham juda ko'p tushadi. Hozir sizlar bilan misollarni yechib ham ko'rsatib o'tamiz. Endi manfiy burchaklar sinus minus alfa bo'lsa, minus sinus alfaga teng bo'ladi. Tangens minus alfa minus tangens alfaga, bittagina kosinus musbat bo'lib chiqadi. Qolganlari hammasi manfiy qavsdan tashqariga chiqib ketadi. Keyingi asosiy formularimizdan biri sinus, kosinus, tangens va kotangensning davrlari. Agar sinusimiz 360 gradusdan oshib ketsa, masalan, sinus 400 gradus berildi. 400 gradus bo'lsa, bizda 360 dan baland. Endi biz buni 400 minus 360 deb yoza olamiz. Agar 400 gradus berilgan bo'lsa, biz uni 40 gradus deb yozsak ham bo'ladi. Sinus 400 gradus bizda sinus 40 gradusga teng bo'ladi. Agar 360 gradusdan oshib ketsa, 360 ga ayirib qo'yamiz. Agar 720 dan oshsa, 360 ko'paytirib 2 bo'ladida, 720 ni ayiramiz. Masalan, sinus 750 gradus berilgan bo'lsa, 720 ni ayiramiz va sinus 30 gradus degan ifodani keltirib chiqaramiz. Sinus 750 bilan sinus 30 gradus bir-biriga teng bo'ladi. Xuddi shunday kosinusda ham 360 gradus, tangensda 180 gradus, kotangensda ham 180 gradus davri bo'ladi. Endi eng kerakli bo'lganlaridan biri burchaklardagi qiymatlarni yozib olishingiz kerak. Sinus 0 gradusdan 0 ga teng, 30 gradusda 1 taqsim 2 ga teng, 45 gradusda ildiz 2 taqsim 2. Xullas hamma formulasini yozib olishingiz kerak. Bularning hammasini men Telegram kanalga tashlab qo'yaman. O'sha yerdan bemalol siz foydalanishingiz mumkin. Albatta Telegram kanaliga o'ting. Unda biz hozir misollarimizni yechishni boshlaymiz. Birinchi misoldan boshlaymiz. Birinchi misolda berilyapti. 216 gradusning radian o'lchovini toping. Bizda 216 gradus berilyapti. Endi buni biz radianga aylantirish uchun boya aytganimizdek pi taqsim 180 gradusga ko'paytiramiz. Va endi mana bularni qisqartirib olamiz. Ikkalasi ham 4 ga qisqarsak, bunda 45 bo'ladi. Bunda 54 gradus hosil bo'ladi. Endi buni biz 3 ga qisqartirishimiz mumkin. 3 ga qisqartirsak 15, buni 3 ga qisqartirganimizda 18, yana 3 ga qisqartirganimizda 6 pi taqsim 5 hosil bo'ladi. Bu variant bizda C javob bo'ladi. Keyingi ikkinchi misol.
qaysi javobda manfiy son ko'rsatilgan? Bu boyagi aytganimizdek choraklar bo'yicha kelib chiqadi. Birinchi chorakda musbat, sinus birinchi, ikkinchi chorakda musbat, uchinchi, to'rtinchi choraklarda manfiy. O'sha qiymatlarga asoslanib biz javoblarni topishimiz mumkin. Ikkinchi misolda birinchisini ko'rib o'tamiz. Sinus 341 gradus ko'paytiruv sinus 4. Sinus 4 radianda berilyapti. Boya aytganimizdek, radianni gradusga aylantirish uchun biz 57,3 gradusga ko'paytiramiz. Sinus 341 gradus ko'paytiruv sinus 4 ni 57,3 ga ko'paytirsak 229 atrofida chiqadi. Choraklarda 0 gradusdan 90 gradusgacha bizda birinchi chorak. 90 gradusdan 180 gradusgacha ikkinchi chorak. 180 gradusdan 270 gradusgacha uchinchi chorak bo'ladi. 270 gradusdan 360 gradusgacha bizda to'rtinchi chorak bo'ladi. Har bir choraklarda qiymatlari berilgan. O'sha qiymatlarga asoslanib biz javoblarni topishimiz mumkin. Mana boyagi formulalar. Mana bu birinchi chorak, bu ikkinchi chorak, bu 3, bu 4. 1 2 3 4, 1 2 3 4. Ana shu choraklarga asoslanib qo'yamiz. Sinus birinchi chorakda musbat, ikkinchi chorak musbat, 3 4 manfiy. Kosinus birinchi musbat, 2 3 manfiy, to'rtinchi musbat. Mana shu qiymatlarga asoslanib qo'yamiz. Sinus 341 gradus bizda 270 dan katta, 360 dan kichkina. Demak, 4-chorakka to'g'ri kelyapti. Sinusimiz 4-chorakda manfiy bo'ladi. Endi sinus 229 gradus. 229 gradusimiz 3-chorakka to'g'ri keladi. Va bu bizda bu ham manfiy qiymat hosil bo'ladi. Manfiy qiymatni manfiy qiymatga ko'paytirganimizda bizda musbat qiymat hosil bo'ladi. Bizdan esa manfiy son ko'rsatilgan javobni toping deyilgan. Biz musbat javobni topdik. Keyingi variantga o'tamiz. Tangens 2 ko'paytiruv kotangens 6. Bular radianda berilyapti. Radianni biz yana gradusga aylantiramiz. Gradusga aylantirish uchun yana 57,3 ga ko'paytiramiz. Ko'paytirganimizda 114,6 gradus. Katangensimiz 57,3 ga ko'paytirsak 345 gradus atrofida chiqadi. Tangens 114 gradusda ikkinchi chorak bo'ladi. Ikkinchi chorakda tangensimiz manfiy qiymat bo'ladi. Katangensimiz 4-chorak bo'lyapti. 4-chorakda ham manfiy qiymat bo'ladi. Yana bizda musbat javob hosil bo'ldi. Biz lekin manfiysini topishimiz kerak. 3-variantga o'tamiz. Sinus 4 ko'paytiruv kosinus 4. Sinus 4 bizda buni ham gradusga aylantiramiz. 57,3 ga ko'paytirsak 229 gradus. Ko'paytiruv kosinus 229 gradus. Sinus 229 gradusda bizda 3-chorak bo'ladi. 3-choragimiz manfiy, kosinus ham manfiy bo'ladi. Ikkalasini ko'paytmasi musbat. Va bizda oxirgi D javob qolyapti. Bizda D javobimiz musbat chiqadi. Ikkinchi misolimiz javobi D variant bo'ladi.